Assalomu alaykum. Подписчик larimiz, musofirday do'stlarimiz. Bugun yana, xudo xohlasa, 20 noyabr yana shu места mizdamiz. Bu yerda shu oqshom Nexia granatkalar bo'ldi. Pul chiqardilar bormi deb, endi bu odam kelib ko'rsangiz kerak mashina состояния sini, pullarini. Xudo xohlasa, yana shu yerdamiz. Agar kim bor tez ikkilamchi kerak bo'ladigan bo'lsa, sotadi ayna. Burasi masalan shu yerda ayna. Bo'ladigan bo'lsa, Sparklarni ko'raverasiz, Sparklarni qiziqib turibdilar. Sparklarni ko'raverasizlar bu yerda. Avtomat коробка, mexanika, tozalari, yili arzonlari, yili ko'nalari har xilisidan bor, xudo xohlasa. 20 million bilan, 15 million bilan, 18 million bilan chiqadigan mashinalar ham bor bu yerda. Bemalol kelaverasiz, qo'rqmang. Narsa Lacetti 1, Nexia 2lar ham chiqadigan banka bor bu yerda. Shuning hisobiga 20 millionim bor, 10 millionim bor, bir 10 millionlar deb o'tirmaysizlar. 15 million bormi, 10 dan balandroq bemalol kelaverasizlar. Nexia 2, Lacetti 1 bemalol kelsangiz bo'ladi. Xudo xohlasa. Matiz deysizlarmi? Rossiyskiy mashinalar, Largusmi, xohlagan mashinalardan bor. Yana bizani o'zimiz o'sha yerda Sparkda bo'lamiz. Spark kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol deysangizlar ham bo'ladi. Mashinalaringiz bo'ladigan bo'lsa, sotib berish xizmatlari ham bor. Bemalol kelaverasizlar. Пробег ini ko'rib yozdirib berib ketasizlar. O'zim shu yerda bo'laman. Kamera 70 taraf ham kamera, xudo xohlasa. Hech qanday muammo yo'q. Komfortligina gap yo'q. Навесный da turadi mashina. Asa layk bosib, a'zo bo'lib boraverasizlar, ko'payib borsak, shunday mashinalarni ko'p-ko'p qo'yib boraveramiz. Men hozir shu Matizdan aksiya qo'yatirlar. Yana ishidan chiqarib beradi hozir aksiyaga. 5 million bilan, necha million bilan qo'yacaklar o'xshaydi. Uni ham qiziq bo'lsa, kuzatib boraveraman sizlarga. Spark bo'lsa, Damasmi, Nexia 2mi, Lacetti 1mi, любой ni kelaverasizlar, xudo xohlasa. Sog' salomat bo'linglar.